assalomu alaykum studiya 24 ning navbatdagi soni efirda endilikda o'zingizga tegishli yerni xususiylashtirishingiz mumkin bo'ladi inson qadri yuksalayotgan yurtimizda buning uchun qonuniy asoslar mavjud xo'sh o'zingizga tegishli bo'lgan yerni qanday qilib xususiylashtirishingiz mumkin va buning uchun to'lovi qanday bo'ladi ana shular haqida suhbatlashish uchun studiyamizga davlat kadastrlar palatasining toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i jasur karimov hamda davlat kadastrlar palatasining toshkent shahar boshqarmasi yerlarni auksionga chiqarish sektori boshlig'i abduvohid to'ychiyevni taklif etganmiz studiyamizga xush kelibsizlarassalmuum o'zbekistonda yer xususiy mulkka aylanishi endilikda real voqelikka aylandi bu borada tegishli qonun va hukumat qarori kuchga kirdi dastlab shular haqida batafsil ma'lumot berib o'tsangiz xususiylashtirish bo'yicha o'zbekiston respublikasini ikki ming yigirma birinchi yildagi qonuni kuchga kirgan bunga asosan vazirlar mahkamasining ikki ming yigirma birinchi yil o'n to'rtinchi fevraldagi yetmish birinchi sonli qarori bilan reglament tasdiqlangan ushbu reglamentga muvofiq fuqarolar va yuridik shaxslar o'zlarini egaligida bo'lgan meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik qilish huquqi ijara yoki doimiy foydalanish huquqi asosida tegishli bo'lgan yer uchastkalarini mulk huquqida xususiylashtirish huquqiga ega bo'ldilar endilikda o'sha mulkiy bo'lgan jarayonlarni rivojlanib borayotganligini inobatga olib alohida yer uchastkasini o'zini mulk qilib olgan fuqarolar yoki yuridik shaxslar yer uchastkasini o'zini sotish yoki garov evaziga qo'yish huquqiga ega bo'ladilar bulardan tashqari mulk daxlsizligi bugungi kunda eng rivojlanib borayotgan masala bo'lganligi sababli endilikda davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish yuzaga kelganda mulk to'liqligicha kompensatsiya qilingandan so'ng amalga oshirilishi belgilab qo'yilgan bu fuqarolarga yoki 'shu yuridik shaxslarga bir muncha qulayliklar tug'diradi qonun avvalambor mulk daxlsizligi bunda xususiylashtirilgan yer uchastkalari avvalo o'sha fuqaro yoki yuridik shaxslarni mulki shaxsiy mulki hisoblanadi mulk daxlsizligi borasida <laughs> ham qonunchilikka boshqa kiritilayotgan <laughs> o'zgarishlarga nisbatan shu olib qo'yilishi yoki yer uchastkasidan kapital sifatida foydalanish huquqini beradi fuqarolar <laughs> o'ziga tegishli hovli uylar <laughs> joylashgan yer uchastkasini qanday xususiylashtiradi shu haqida ham kengroq ma'lumot berib o'tsangiz xususiylashtirish uchun davlat xizmatlari markazi orqali ariza beriladi ariza yer xususiylashtirish axborot tizimi orqali qurilish bosh boshqarmasi hamda davlat kass palatasiga kelib tushadi davlat kasslar palatasi o'zini yo'nalishi bo'yicha besh kunlik muddatdi ushbu yer uchastkasiga bo'lgan bir muncha normativ belgilangan o'shalar bo'yicha tekshirib arizaga javob beriladi bunda yer uchastkasiga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tganligi davlat ro'yxatidan o'tgan yer uchastkasini yer maydoni huquq hujjatlariga mosligi bulardan tashqari ushbu yer uchastkasiga taqiq yoki cheklovlar yo'qligi tapasyomka deymiz tapasyomkani mavjudligi agar mavjud bo'lmagan hollarda tapasyomka ishlari amalga oshiriladi bulardan tashqari ushbu yer uchastkasida har xil nizoli holatlar yoki huquqiy hujjatga nisbatan nomuvofiqlik bor yo'qi yo'qligi to'g'risida tekshirib arizaga javob beriladi bugungi kunda vazirlar mahkamasini qarori ishga tushgandan so'ng shahar boshqarmasiga jami ikki yuz ellik bitta murojaat ariza kelib tushgan bu ikki yuz ellik bitta arizani uh, sakson bittasi ijobiy deb topilgan bir yuz ellik sakkiztasi rad javob berilgan bu rad javobini soni ko'pligini asosiy sabablaridan biri ariza beruvchini o'sha yer uchastkasiga bo'lgan huquq daar ro'yxatidan o'tmaganligi yoki umumiy foydalanishdagi yerlar bor o'sha boshqa yuridik shaxslar yoki fuqarolar bilan umumiy foydalanishda bo'lgan yerlarni bitta arizachi yoki fuqaro ariza, ariza berganda rad javobi berilgan bugungi kunda o'ttiz ikkita ariza ko'rib chiqish jarayonida o'sha ko'rib chiqish jarayonida aytib o'tilgandek o'sha kriteriylar bo'yicha ko'rib chiqib besh kunlik muddatda javob beriladi kadastr agentligi sha palata tomonidan javob berilgandan so'ng davlat aktivlariga boradi ikkinchi bosqichi bo'yicha o'sha qurilish boshqarmasi tomonidan ham javob berilishi kerak agar ikkala boshqarma tomonidan ijobiy javob berilgan taqdirda o'sha davlat aktivlari tomonidan yer uchastkasini narxi belgilanadi bu xususiylashtirish uchun qancha mablag' to'lash kerak bo'ladi narxi o'sha fuqarik shaxslarni bir yillik ijara to'lovini yigirma barovari miqdorida belgilangan bu toshkent shahrida o'sha soliq to'lov stavkasi bo'yicha beshta zona belgilangan beshta zonada bo'yicha yillik ijara to'lovini yigirma barabari miqdorida davlat aktivlari tomonidan to'lov belgilanadi to'lov to'langandan so'ng o'sha davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan yer uchastkasiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risida order beriladi bu fuqarolarga yoki yuridik shaxslarga nimaga kerakligini aytadigan bo'lsak mulk kapitalga aylanmoqda bunda misol uchun yer uchastkasini garov sifatida foydalanish mumkin yoki yer uchastkasini sotish mumkin yer uchastkasini o'zini sotish mumkin oldin yer uchastkasini o'zini sotish mumkin bo'lmagan qonunchilikda bugungi kunda o'sha o'zgartirishlarga asosan endi sotish mumkin bulardan tashqari shu mulk shaxsiy mulk daxlsizligiga yer uchastkasi ham qo'shiladi yer uchastkalarini tadbirkorlik faoliyati uchun berish ya'ni auksion orqali sotish amaliyoti mavjud edi vazirlar mahkamasining qarori bilan shuningdek qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi qonun asosida uchta tartib ishlab chiqilgan bu tartiblar nimalardan iborat shular haqida kengroq to'xtalib o'tsak bu tartiblar birinchisi xususiylashtirish ikkinchi tartibimiza tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini mulk yoki ijara huquqi asosida elektron onlayn auksion orqali sotish bu yetmish birinchi sonli qarorimizni ikkinchi nizomi uchinchi nizomi yakka tartibdagi uy joylarni elektron onlayn auksion orqali sotish ushbu nizomlarga qo'shimcha qiladigan bo'lsak bugungi kunda o'sha birinchi ilova bilan tasdiqlangan reglament ya'ni xususiylashtirish to'g'risida reglament to'liq ishga tushgan toshkent shahrida hozir bu to'liq faoliyat ko'rsatyapti ikkinchi ilova bilan tasdiqlangan nizom yuridik va jismoniy shaxslarga tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini auksion savdo orqali sotish bu ham to'liq toshkent shahrida hozir amalga oshirilib kelinyopti bugungi kunda jami besh yuz o'ttiz yettita yer uchastkalari taklifi berilgan yer uchastkalarini ikki yuz oltitasi auksion savdolariga chiqarilgan bugungi kunda o'sha ye auksion nuqta uz sayti orqali bu ko'rish mumkin qolgan yer uchastkalari hozir mutasaddi tashkilotlar bilan kelishuv ishlari amalga oshirilyapti uchinchi ilova bilan tasdiqlangan nizomga keladigan bo'lsak yakka tartibda uy joy qurish uchun yer uchastkalarini auksion savdo orqali olish bu hozir ishlash jarayonida bu ham tez orada ishga tushadi shunda fuqarolar yakka tartibda uy joy qurish uchun ham yer uchastkalarini auksion savdo orqali olishlari mumkin bo'ladi fuqarolarimizda yakka tartibdagi uy joy yuridik shaxslarda esa noturar bino inshootlar mavjud ular o'zlariga tegishli ko'chmas mulkning yer uchastkasini kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish orqali xususiylashtirib olishi mumkin bo'ladi agar bino kadastrdan o'tmagan bo'lsa yerni xususiylashtirish jarayoni qanday kechadi agar bino kadastrdan o'tmagan bo'lsa bundan oldin o'sha yerga bo'lgan huquq aro'yxatdan o'tkazilgan bo'lishi kerak agar yerga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lsa ariza o'sha belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi agar o'sha yer ajratish to'g'risidagi qaror yoki misol uchun yerga bo'lgan huquq oldi sotti boshqa hujjatlar bilan ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa oldin ro'yxatdan o'tish orqali keyin xususiylashtirish bo'yicha ariza beriladi endi bu jarayonlarni bir soddalashtirish fuqarolarga yuridik va jismoniy shaxslarga yana ham bir qulayliklar yaratish borasida qanday bir ishlar amalga oshirilyapti tizimda elektron tizim yo'lga qo'yilgan bunda uh, fuqarolar davlat xizmatlari orqali ariza beradi bir marta boriladi va arizani javobiga belgilangan muddat o'tgandan keyin javobi o'sha sms orqali xabar borganda to'lov uchun ikkinchi marta boriladi uh, bu o'sha fuqarolarni ortiqcha sarson qilish yoki ovoragarchilikni oldini olish maqsadida yo'lga qo'yilgan ulardan tashqari o'sha bizada hozir belgilangan besh kunlik muddat ham imkon qadar infrared... ikki kun yoki uch kunda o'sha berilayotgan arizani yuridik hujjatiga qarab javob beriladi o'zi muddati besh kun unga imkon qadar oldinroq javob beramiz ulardan tashqari fuqarolar davlat xizmatlariga bormasdan turib ham 'sha yagona interaktivdavlat xizmatlari orqali ariza berish yoki o'sha sms orqali interaktiv xizmatlar orqali to'lov amalga oshirish orqali ham bormasdan joyida xususiylashtirish imkoniyatiga ega bo'lganlar endi auksion savdolarda shaffoflik ochiqlik muhim mezonlardan sanaladida shunaqa bu borada qanday bir ishlar amalga oshirilyapti qanday chora tadbirlar ko'rilyapti e'lon berilgandan so'ng yigirma kun o'sha e'lon turadi yigirma kun ichida arizalar qabul qilinadi bunda o'sha yer uchastkasini olmoqchi bo'lgan yoki ariza bermoqchi bo'lgan fuqaro yoki yuridik shaxs platforma orqali shu yer uchastkasi to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'ladi undan tashqari nechta murojaat ariza kelib tushganligi to'g'risida ham o'sha yerda ma'lumot olish imkoniyatiga ega auksion savdosi belgilangan kundan bir kun oldin arizalar qabul qilish to'xtatiladi bunda o'sha elektron platforma orqali yuridik shaxslar yoki fuqarolar auksion savdosida ishtirok etiladi bunda hech qanaqa inson omilisiz faqat o'sha elektron formada auksion o'ynaladi shaffof mexanizm shu orqali yaratilgan ayni kunlardagi shu auksion savdolarini jarayoni qanday ketyapti oxirgi auksion savdosi to'g'risida aytadigan bo'lsak sergey tumani yangi o'zbekiston massivida o'ynalgan to'rt gektar yer ko'p qavatli dom qurish uchun bunda qizg'in o'tgan bunda endi xabariglar bor bu inson omilsiz bo'lgandan keyin narx avtomatik tarzda o'sib boradi o'sha yerga bo'lgan qiziqish narxni o'zgartiradi yerni boshlang'ich narxidan sotib olingan narx ikki barobardan ham oshgan miqdorda xarid qilingan bu yerni haqiqiy qiymatini shu orqali ham belgilanyapti desa bo'ladida de? bugungi kundagi auksion jarayonlari qizg'in kechyapti ikki yuzdan oshiq tadbirkorlik uchun mo'ljallangan yoshlar sanoat zonasi uchun mo'ljallangan yerlarimiz mavjud auksionda kunda kun ora elektron onlayn auksionlari bo'lib o'tyapti hozirgi kunda bugungi kundagi ikki yuzdan oshiq yerlarimiz sotilishi bilan e, davomida yana yangi yangi yerlar shaharni har bir tumanlaridan yerlar qo'yilyapti auksionga bundan tashqari jismoniy e, va yuridik shaxslar o'zi berilgan arizalari bo'yicha ko'rib chiqilyapti be, va berilgan taklif asosida e, elektron onlayn auksionga jismoniy e, va yuridik shaxslar o'zi taklif etgan yerlarni auksionga qo'yilyapti va bugungi kunda shu yerlar auksion savdolarida ishtirok işte etyapti qay tartibda o'ynaymiz yoki qayetga murojaat qilish kerak degan murojaatlar bilan kelishadi e, bunda biza telegram messenger orqali ijtimoiy saytlar orqali doimiy ravishda işte buni yoritib boramiz qanday tartibda o'ynaladi yoki qaytga murojaat qilish kerak degan savollarga javoblar qilib shu roliklar yoki yani flayerlar tayyorlab aholiga keng ommaga targ'ib qilib boramiz bulardan tashqari bizada davlatkass palatasi tomonidan doimiy ravishda tumanlarda sayyor qabullar tashkil etilgan o'sha qabullarda ham o'sha fuqarolarni ko'pchiligini asosiy savoli o'sha auksion savdolari orqali yer olish yoki bo'lmasa bugungi kunda o'sha xususiylashtirish to'g'risidagi savollar bilan murojaat qilinadi bu yo'nalishda endi o'sha imkon qadar fuqarolarga to'g'ri tushunchalar berish to'g'ri yo'nalish berish asosiy vazifamiz bularni berib kelyapmiz bulardan tashqari fuqarolarda bugungi kunda o'sha yer taklifi asosan ko'p qavatli massivlarni hududida orasida yuzaga keladi endi bu yerda taklifni biza misol uchun ko'rib chiqish uchun o'sha e auksion savdosiga qo'yishdan oldin mutasaddi tashkilotlar o'zi xulosasini berishi kerak daraxt bo'yicha ekologiya yoki ses yigirmadan ortiq tashkilotlar ulangan uh, yer elektron axborotlashtirilgan tizim orqali bu amalga oshiriladi uh, inson omilisiz bu yerda shu elektron ko'rinishda amalga oshiriladi Yani, bulardan tashqari biza uh, auksionga qo'yilgan yerlar bo'yicha ham ma'lumot berib boramiz bular uh, misol uchun yangi hayot sergey tumanlarida uh, yoshlar sanoat zonalari kichik sanoat zonalari yoki ko'p qavatli domlar uchun yerlar taklif etilgan toshkent shahrini tumanlarida aholi zichligi o'sha bino inshotlarni uh, bugungi kunda o'sha uh, shaharsozlik nora qoidalari bo'yicha qurish maqsadida uh, imkon qadar o'sha uh, belgilangan normalar bo'yicha javob berishga harakat qilamiz uh, aholi e'tirozini oldini olish maqsadida sizlarga bugungi ma'lumotlar uchun ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz studiyamizga yana bir bor xush kelibsiz rahmat qadrli teletomoshabinlar eslatib o'tamiz studiyamiz mehmonlari davlat kadastrlar palatasining toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i jasur karimov hamda davlat kadastrlar palatasining toshkent shahar boshqarmasi yerlarni auksionga chiqarish sektori boshlig'i abduvohid to'ychiyev bo'ldilar o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi e'tiboringiz uchun tashakkur salomat bo'ling